Çimenlerinin içinde nazik çimen var deb, kadıpıla yamğudu şurpa deganni anlaganmıtanlar emde yazıldı. Mana muşunda çıraylık güldesler bilen, mana muşunda çıraylık yürekke baradigan yürekning davası, canning rahat olgan doğullarımızı alaydı tavsiye qilib keldik. Özünüz bilsizlar biz yemek içmek tavsiye qilib kelgan emas, lekin ağzımızga tetigan, özümüzga yaragan narsani bizni qo'llayotgan, bizni qo'llab ko'klatgan mush funsiyalarga yaxshi narsa maxfiy qolmasin deb har joyda biz deb qo'yishni hargiz unutib qolmagan. Şonlaşqa Qashqar shahrimizning shu Lüçün joylashgan cho'ng uyning ostidan cho'ng yo'l bo'yi qaylaydigan ishni oldiga tinchachanglar bor. Xotirjam mashinalarini to'xtatib, chiroyli langma ishni oldida o'tiramsizlar, ichida o'tiramsizlar. Bingir yemsizlar, tabiiy o'zi yasagan. Undan keyin ma dog'larning alaydiligini ko'rdinglarmi? Tepsiga anda gullarni qildikan. Undan keyin mana shundan men tutib turgandek, mana mushunda tabiiy dog'ilni mana qo'ymoqti qiladigan. Mana men odatda 2 yoshlik balamg'imi xotirjam yugzalayman. Bu nima demakchi desanglar, 2 yoshlik balamni yeb turib makonaylarga ziyon qilmaydi. Mana mush holatdagi, mushunda yeshil olgan, xotirjam iste'mol qila oladigan narsani biz sizlarga sunib qo'yishni faqat unutib qolmadik. Shunlashqa mishning ehtiyojliqlar bo'lib qolsanglar mayli, butun noy shaharlardan Qashqarga bir sayohat kelganlaringlar bo'lsin, mayli Qashqar shahrining ichidagilar bo'lsin, misha kelib bir qatam tetib qilishinglarni tavsiya qilamiz. Unda olib qolib qolsam mishaga kelib, mushulning mush dog'lardan tetib qoqqanlaringlar, marojniylarni yeb qoqqanlar olib qolsa panlunchunga menmi ta'min tetib qoqqan, ta'mi yaxshikan yoki men tetimigan deb panlunchunga yezib qoqqanlar biz bilib boqli. Bizga yarganlik uchun sunib qo'ydik, lekin hammadan muhimi sizlarga yargan eng nocha shunlashqa panlunchunga yezib qo'ygan bo'lsanglar, adresini andin ostiga do'xan qilib chiqarib qo'yamiz. Bildiganlar bo'lsanglar kelib cho'ng uyning ostidan kelib tetib boqsanglar bo'ldi. Unda olib qolsa kelar kisallarimiz maningda misarxil.